bildirgan. 2012 yil yozda O'zbekistondagi faoliyat hukumat qarori bilan to'xtatilgan Rossiyaning MTS shirkati 2 yillik mahkama tortishuvlari va muzokaralar natijasida Toshkent bilan erishilgan kelishuv asosida 2014 yil dekabrida UMS brendi ostida O'zbekistonga qaytdi. GM O'zbekiston shirkati e'lon qilgan rasmiy raqamlarga ko'ra, shirkatning 2016 yilning birinchi yarim yilidagi sof daromadi 4 milliard 394 million so'mni tashkil etgan, bu esa o'tgan yilning ayni davriga nisbatan 34% kam. Hisobotga ko'ra, mahsulotlar savdosidan tushgan mablag' joriy yilning yanvar-iyun oylarida o'tgan yilga yarim foiz daromadi bu yilning birinchi yarmida o'tgan yilning ayni davriga nisbatan 19%ga, asosiy faoliyatdan tushgan daromad esa qariyb 22%ga kamaygan. AQSh O'zbekiston qo'shma korxonasi ko'rgan zarar ham rasmiy raqamlarga ko'ra yildan yilga ko'payib bormoqda. Xususan 2014-yilgi zarar 46 milliard so'm bo'lsa, o'tgan yili bu zarar miqdori 119 milliardga ko'tarilgan eksport bozori bo'lgan Rossiyada O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan avtomobillar savdosining keskin qisqarishi sabab qilib keltirilmoqda. Ayni paytda GM O'zbekiston shirkati rahbarlarining moliyaviy jinoyatlarda ayblanib hibsga olingani